Assalomu alaykum qimmatli qarindoshlar. Atrofimizda bo'lib o'tganlarni sezgurlik va tanqidiy nuqtadan kuzatadigan bo'lsak, ko'nglimiz g'ash bo'lmay tura olmaydi. Masalan, atrofimizda farzandim mening borlig'im deb uni mehr-muhabbatdan mahrum qoldirib, qo'rqitib boshquradiganlarga, ularga omonat sifatida emas, mutlaq milliy sifatida muomala qilganlarga, farzandiga bo'lgan ko'ngil bo'lishni sovg'at va pul bilan o'lchaydiganlarga, farzandlarini yaxshi tarbiyalashni orzu qildiganligini deb turib, tarbiyalashga ahamiyat bermayishlarga, demokratiyani va'da qilib turib, tashkilotini yoki partiyasini mustabidlarcha boshquradiganlarga, dindan, diyonatdan, haqdan gap qilib turib, bularga zid va muxolif ishlarni qildiganlarga, o'zini professor deb turib, uningga loyiq asarlarni ro'yobga chiqarolmaganlarga, qonunning ustunligini ko'kka ko'tarib, qonunsizlik va chiriklik qilguvchilarga, omonatning muhimligini deb turib, uningga xiyonat qilguvchilarga, o'qishning ahamiyatini ta'kidlab turib, o'qishini loyiqida o'qiy olmaganlarga, birlikning va ittifoqlikning zo'rligini deb turib, birlikni va ittifoqlikni bulg'uvchilarga, millatini, vatanini suydiganligini deb turib, millatiga va vataniga tava o'rtaq qadriyatlarni dafsand qilguvchilarga, yolg'onchilikning, va'dasi turmaslikning nachar illat ekanligini deb turib, uningga zid harakat qilguvchilarga, nishonining cho'ng va buyuk ishlar ekanligini deb turib, oqmas va kichik ishlar bilan band bo'lguvchilarga shohid bo'lamiz. Bu xildagi qiliqlarni qilguvchilarni tijorat, ma'rif, media, davlat organlari, shaxsiy shirkatlar, hatto uyimizni ushurta olamiz. Qisqasi, ota-ona haqiqiy ota-onadek, dindor haqiqiy mo'min kishidek, ilmshunos haqiqiy ilmshunosdek, qonun xodimi haqiqiy qonun xodimidek, o'quvchi haqiqiy o'quvchidek, da'vochi haqiqiy da'vochidek, o'qituvchi haqiqiy o'qituvchidek harakat qilmayotganligini ko'ramiz. Professor doktor Doğan Cüceloğlu jamiyatdagi bu qiliqlarni qilgandek qiyofatga kirib olingan hayotlar degan kitobida tafsili bayon qildi. Muallif kitobida qilgandek qiyofatga kirib olingan hayotlar yoki saxta hayotlar zodi nima degan savolga javob berishga tirishish bilan birga bu hayot shaklining jamiyatdagi ifodalarini bayon qildi. Tabiatiga yuziga yatlashgan deganlar bilan qilganlari, e'tiqodi bilan harakat shakllari bir-biriga o'xshamaydigan tuturuqsiz insonlarning hayoti dal qilgandek qiyofatga kirib olingan hayot yoki saxta hayotdir. Yig'inchoqlab aytganda, qilgandek qiyofatga kirib olingan hayotlar yoki saxta hayotlar deganda insonlarning deganlar bilan qilganlarining bir-biriga tamoman zidligini ko'rsatdi. Muallif kitobida bir ishlarni qilganda qiyofatga kirib olgan, lekin haqiqiy ma'noda qilmaydigan kishilarning hayotlaridan uzunda biridir. Muallif kitobini Arif Efendi bilan Doğan Efendi o'tirishidagi dialog tariqasida yozib chiqdi. Dialoglar bu ikki personajning kundalik turmush ichida elib berildi. Bu sebepten bu kitap okurmanga zo'q ato qilib qolmay, kundalik turmushning o'rtaq qiyinchiliklari, masalalarini aks ettirib berganlik uchun o'qurmanlari bilan favqulodda rishta o'rnatdi. Dialoglarga tiyim bo'lgan voqea-hodisalar yozuvchilar, mutafakkirlar, jurnalistlarning so'zlari va gazet xabarlaridan to'planganlikdan jamiyatning haqiqiy yuzini ochib berdi. Muallif qilganda qiyofatga kirib olingan hayotlarni yoki saxta hayotlarni qandoq bilamiz degan savolga javob berishdan burun har qanday bir ish harakatining 4 omildan tashkil topadiganligini deydi. Bulardan birinchisi niyat, ikkinchisi bilim, uchinchisi qobiliyat, to'rtinchisi mas'uliyat. Agar mushu 4 omildan birisi kam bo'lsa, harakatning yoki qiliqning kam bo'lib qolganligini, bunda harakat yoki qiliqning qilganda qiyofatga kirib olingan hayot yoki saxta hayot bo'lganligini deydi. Muallif buni texmo tushunishli qilish uchun jamiyatda ko'rilgan misollarni bayon qildi. Masalan, bir ota-onaning farzandini yaxshi tarbiyalashdan iborat niyati bor. Lekin bu ota-onada farzandini tarbiyalagudek bilim va qobiliyat bo'lmasa yoki bular bo'lmasa, mushularni yetildirish uchun tirishmasa, u ota-onaning bu qiliqi haqiqiy bo'lmaydi. Ya'ni qilganda qiyofatga kirib olingan saxta hayot bo'ldi. O'xshashsa bir siyosatchi jamiyatda demokratiyani, erkinlikni barpo qilish niyati yoki maqsadi borligini desa,
lekin u partiyasini boshqarishda mustabidlik usulini ishlatsa, u siyosatchining hayoti saxta bo'lgan bo'ldi. Bir o'quvchining yaxshi o'qib, qobiliyatli odam bo'lish niyati bor. Lekin qobiliyatli bo'lish uchun yetarli bilim olmay, o'quvchilik mas'uliyatini ado qilmasa, u o'quvchining hayotimi saxta yoki qilganda qiyofatga kirilingan hayot bo'ladi. O'zining taqvodor yoki mo'min biri bo'lishni orzu qilgan birisi, navoda taqvodor bo'lish uchun yetarli bilimga, qobiliyatga, mas'uliyatga ega bo'lmasa, yoki bilimlik va qobiliyatli bo'lib turib, mas'uliyat engi bo'lmasa, u kishining hayotimi qilganda qiyofatga kirilingan hayot yoki saxta hayot bo'ldi. Qisqasi, bir insonning niyati yaxshi bo'lishi mumkin. U inson buning uchun yetarli bilim va qobiliyatga ega bo'lishi mumkin. Lekin u insonning mas'uliyat engi tuvan bo'lsa, u insonning hayoti saxta yoki qilganda qiyofatga kirilingan hayot bo'ldi. Qilganda qiyofatga kirilingan hayotlar yoki saxta hayotlar bir harakat yoki qiliqning haqiqiy ma'noda ish qilish uchun lozimlik bo'lgan niyat, bilim, qobiliyat va mas'uliyatdan birining yoki bir nechasining kam bo'lishini ko'rsatadi. Muallif qilganda qiyofatga kirilingan hayotlar yoki saxta hayotlar bilan to'lgan jamiyatda qonun, axloq, ma'rif, iqtisod, din, sanoat, bilim qatorliqlarning haqiqiy ma'noda elib berilmaydiganligini, faqat elib berilayotgandek ko'rinadiganligini, haqiqiy ma'noda elib berilmaganligi uchun bu sohalarda ilgirlash, taraqqiyotlar bo'lmaydiganligini ta'kidlaydi. Xayr xo'sh.